Bismillahirrahmanirrahim deb o'rtoqlarga Captiva'ni 3-ni 4 qilingandan ko'rsatib o'taman. 13-yil, 13-yil Captiva'larimiz top-toza 120 ming yurgan, bunisi 90 ming yurgan. Narxini qancha deb o'ylaysizlar? Captiva'larimiz juda ham uchat kesasida yanada Dilshod akamizning mashinalari Captiva bilan shug'ullanadilar, Malibu bo'lib sotadilar akalarimiz, lekin juda unaqa qimmat aytib o'rishmaydi, bozorda tez-tez sotishadi. Har hafta kelaman shu yerga, 3-ta 4-ta mashina almashadi. Bozorlar juda ham chaqqon. Shu uchun ko'pchilik sotib bo'lgandan keyin ham telefon qiladi deyshapti. Shuncha paytgacha qora Captiva'lar bo'ldi. Endi ikkovi ham baklajon ketdi. Trailblazer bor, xohlasangizlar Peugeot bor. Peugeot anchadan beri ko'rsatyapman. Malibu 2-lari bor, har xil mashinalar bor. Kelaverasizlar, pulidan albatta realni xaridorlarga o'tib berishadi. Mashinalar 13-yil, kraskasi top-toza, tonirovkasiga ruxsat bor. Balonlar yangi, yumshoq balon, kumho balon mashinada ko'rasizlar. Captiva 3-ni 4 qilganlar. Mana orqasida kameralar ham qo'yilgan. O'zlari qo'yilganlar buni. Tonirovkalarga ruxsat bor dedilar. Xullas saloniga kirib baho berasizlar. Mashina chiroyli qilib olib chiqilgan bozorga. Kojalar, holatlari ham zo'r. Mana ichkarilari. Pultlari ham o'ziniki, mana bu yoqda gaplashadigan mijigar nimalarimiz bor, funksiyalarimiz bor, mikrofonlari shu yoqda ekan. Captiva 3 bo'ladi bu do'stlar, 3 avyomlik dvigatel bo'ladi. Buni oldi, orqasi tortadi, anchagina kuchli mashina. Toqqa poqqa chiqishga bemalol bosishga bo'ladi. Chunki orqasi ham, oldi ham o'qlari ishlaydi. Buni ussa bo'ladimi yo'qmi, unisini ma'lumotlarini bir alohida bir abzor qilib yana ko'rsatishga harakat qilaman. Mashinada 8 diskilar turibdi, 18lik 275 ga 55 R18 8 diskilar turibdi. Puli, eng qiziq joyi puli 17500. Kami bor, o'tib beramiz dedilar. 2013-yil Captiva'mız zaten 3'ten 4 bo'lgan, xarajat qilinganda xullas tayyor. Captiva bilsa, Captiva 4 bumper fara qo'yilgan. Keyingisiga kelsak, bunisini yurgani 90 ming, toza. Bunda qimmat 8 diskalar turibdi, 20lik 8 diskalar turibdi mashinada. R20 razmer, 275ga R40 razmerlik diskalar turibdi. Lamborghini diska deydi, men nima diska deydi bilmadim. Vossen diska, xullas. Tonirovka ruxsatnomasi bor, mana orqasida. Bu ham baklajon rangda, buni ham narxi kelishilgan holatda 18500 so'ralyapti, bunisi 17500 so'ralyapti. Ikkovidan ham xudo xohlasa o'tib berishadi, bexijolat telefon qilsangizlar bo'ladi. Buni salonida ham anchagina navorot bor ekan do'stlar. Mers rul bor ekan, chiroyli rul qo'yilgan ekan. Tablolari ham yonish juda ham chotki. 4 ta tablosi qo'yilgan ekan mana bu yoqda. 3niki kichkina bo'ladi monitori. Akvaprint bo'lgan ekan, skor nimalarigacha kojalari, stenalari tiniq bo'lib chiqilgan ekan. Kamchilik topolmaysizlar xullas. Minadigan mashina, tayyor mashinalar hammasi. Bularda unaqa ko'p kraskali mashinalar ham uncha bo'lmaydi. Tozasini olishadi, tozasini sotishadi. Chunki toza baribir yaxshida. Kraskali mashina olib sotgandan ko'ra tozasini olgan ma'qul, ishonchli bo'ladi. Yana tekshirib olasizlar, probeglarni, traverka qilib, любой ustiga traverka qilamiz deyishadi. Telefon qilsangizlar, pulda albatta kelishilgan holatda chiroyli qilib berishadi. 2020-yil Trailblazer sotiladi do'stlar, bularda Trailblazer olib chiqdilar, 29 ming dollar narxi. 2020 aloqasi seza bo'ladi Dilshod akamizga. Xo'p, Trailblazerimiz 29 ming kami bor, toza aka. Krilosda fitno, probeg qancha? 45 ming yurgan mashina. Mana shu mashinaga ham ishlarini ham ko'rsatamiz. Trailblazer mashinasi ham anchagina narxlari tushib qoldi. 29 ming dollarga 26-27 mingga Captiva olishlaringiz ham mumkin. 2018ning tozasini olasizlar, 29 ming kami bor. Trailblazer men sezsam bo'ladi. Ancha arzon bo'lib qoldi, chunki bozori tortmadi buni. Boshida 35 ming, 398 million edi. 2-4 polni privet oldi orqa qilish funksiyalari bor mashinani. Oldi orqa yo'qlarni ustak bo'ladi. Kojalari ham chiroyli ishlangan mashina. Yaxshi, anchagina zo'r mashina, lekin nima deydi? Narx qancha tushib qoldi shu kunlarda? Mana
salondayım 350 milyonga beri orış yaptı. Aksi bu gitti. Bozordu ama 29 bin dolar kâma bor. Kırılosu az yine pitnosu bor değişti. Manınca bitti ki de pitno. Doğru, kraski sok ve kiradır. Lekin oğlum binişler arzı halak tıkmaydı. Kesizli. Yine kilişi orası da Trailblazer. 29 bin kâma bor. Kimge yokmaydı. Yangi balon. 8 tonirovkasi bor. Kurgovo yoki? Qimmat tonirovkalar o'rilgan. Yangi balonlar qo'yilgan 18. Probeg qancha? 33 ming. Toza? Top-toza. Sveti garmi shunda qora? Qora, qora. Qora. Chorni rangda. Malibu. Ikkimiz. Puli nech pul aka buni? 18. Okay. Bu narx qancha okay? 26 ming qo'yadi. 26 ming. Kelishamiz, ha? Kelishamiz. Xo'p bo'ladi. Malibu 2. Olaman aka. Mana, ko'ringlar, Malibu 2 kimga qiziq bo'lsa, 26 ming 33 ming yurgan toza kurgovoy tonirovkalik Malibu 2. LT pozitsiya 18 dan bo'ladi. Oldi orqasiga tonirovka rusga ruxsati bor. Koja salon bo'lganda ham akkuratni ekan. Kelo rastda aloqaga chiqib, xijolat. Buradan kelishasizlar. Mashinada ketayotganimizda mashinalarni qatoridan Captiva'miz. Captiva'ni ham ko'rasizlar, qop-qora Captiva. Hop, Captiva yil necha ekan? 15 ekan, 99 ming yurgan ekan, toza ekan. 15 99 ming yurgan qop-qora toza Captiva. Balonla kumho oldu orka tortadı Captiva 3. Balonlar yangi albatta ko'rasiz bu ham anchagina Captiva balonlar qimmat turadi. Qanday balonga yopishaverma deysan. Balon motorlari ham chotki deyshapti. Xo'p. Qimmat poliglari bor, sizning chexollari bor, rul aqua print qilingan, hamma yoqlari. Kamot magnitofon qo'yilgan. Mashinada kamchilik ko'rinmayapti. Zadni kamera video registratorlargacha qo'yilgan. 3'ünü 4 kılınken ya 3'ünü özdeyken 3'ünü özdeyken maşine bana ve 6 dvigatilde Captiva 3'ümüz telefon numaralarını yana bir görsün 98'lik 3'ten 0 24 24 numarayı alakaya çıkarsın geliyor aslında sergiliye bozuyor okey narkını kanca haber aramız mı? 19.000 18.300 18600 600 lagi o'lgan. Aha, kelishib beramiz. Variantga bormi aka yulizlarga? Ha. Naqdga faqat Cheriz Bank bo'ladi. Cheriz Bank bo'ladi. Okaylar rahmat. Sog' bo'linglar. Malak. Kelorasta Malibu 2 bilan Captiva kimga kerak bo'lsa, bog'lanasiz. Telefon nomeringiz necha edi? 90lik. 90lik. 186. 186. 00. 00. 30. 30 nomerga akaga bog'lanasizlar. Aka Cheriz Bank ham qilasizlar aka? Cheriz Bank ham qiladilar akalarimiz. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Charchamang. Arlando so'ragan o'g'lonlarimiz uchun 15-yil 104 ming yurgan Arlando'ni tozasidan bor ekan. Sergeli bozorida. So'raganlar bor. Kommentariyada Arlando'ni ham ishqibozlar bor. Mexanikasidan bo'ladi do'stlar. Puli ham qimmat emas. 13500 dollar narxi kami bor, kelishiladi. Kelishilgan narxda hammasi. Arlando'miz holati 104 ming yuribdi. Mexanika korobka, chexollar radnoy, poliglar ham radnoy. Buni motor obyomi 1.8 bo'ladi. Mexanika korobkalik. Xo'sh. Yurgani ko'p emas. Arlando. Mana ichkarlari ham holatlari yaxshi. Zastanas. Mana orqasi denalari ham 7 ta mistalik Arlando. Buni ham ishqiboz juda ham ko'p. Ko'pchiligim maqladi, so'raydi. Yaxshi mashina, anchagina. Qulay mashina. Buni narxi 13500, balonlarimiz yangi ekan, 4 ta balon yangi, charm xo balon qo'yilgan ekan. Mashina sastenasi yaxshi holatda. Pul 3500, 104 ming yurgan, 2015. Aloqaga chiqasizlar, telefon nomer ekranda bo'ladi. Kelaverasizlar. Hozir Malibu 2 lar ham bor. O'rtoqlar sizlarga Malibu 2 23 ming dollarga bor ekan. Lük qo'yilgan 17-yilgisi bo'ladi.
Çünkü 17'sinde lük çıkmaydı. Bunda kurguvoy plönka var. Keyingi yil maygacha plönkası var ekan. Narxi 23 000 dolar. Kami bor deyishdi. Orqa faralari ham navrot farlar qo'yilgan. Malibumuz toza. Qop qora rangda. Yurgan qancha edi aka? 66 000 yurgan. Qo'lni shumka. Qo'lni shuma izolyatsiya bo'lgan. E'tibor berasizlar. Mashinamiz 67 000 yurgan. Top toza mı aka? Top toza. Top toza. Lük qo'yilgan zavod. Mana bu lük qo'yilgan zavodskoydan qo'yilgan. 17'sini o'zida lük bo'lmaydi. Qo'lni shti plyonka, svoy. Keyin yil maygacha dedingiz aka? 23'ten ötü beramız mı ki? Ötü beramız ha? Aytın ki 90'lik. 929. 93'ün 10'lik alakaya çıkarsızlı. Geliyor aslında. Malibu 2 dislam, Captiva ama Trailblazer'a mı var? Arlando'ya mı var? Yanan ama moşuna var ki? Equinox mı? Equinox. Equinox. Kaç kadar haki? 20 bin yürüyen, Prabeg'e 20 ile işlep çıkarılıyor. Prabeg'e 33 bin, 32 bin sonra almış. 32 bin sonra almış, kim var? Top toza. Top toza. Yolda ki. 32 bin sonra şartken eken, 33 bin yürüyen maşına, 2020. Equinox. Ortalama bu Captiva'larını etmeye gidip ben. Polnist'i şuma izolyatsiya bo'lgan, Captiva'larımız. İki oyam. Tomu geçe şunka bo'lgan, tablolar yam koyulgen. Krilo, detaylar geçe, polnist şuma izolyatsiya bo'lgan, tomlar geçe. Şularını koşup gitmemiz. Alokaya çıkasılı, buradan geliştirişadı. Redline tracker. 2000 gram var mı? 1000 kilometre yürgen. 1000 kilometre yürgen. Tenderofka bu mu? Kim bunda? 20 var, 1000 yürgen. Kaçın harfa ki? 24. 24 bin kamı var mı? Nomeri zaten bu siz. Kim boşuna? Bir boştan kürsü tamam. 97'lik. 442. 442. 10. 10 nomerge okey alakaya çıkarsızlar. Moşina hakkıda kısaca. Moşinanı tanıştıramız. Tracker 2 Redline. Tanirovka. Moşina da. Hoppa. Oldu çırağla. Görüşleriz mümkün. Redline. Kızıl. Palasalarımız. Hem de. Tümenge karşı çırağlarımız. Gel again. Arkadaşmasam. Bu boyalarımız, diskalarımız kora, redline çizgilerimle bir geliydi. Bana okullar boyalı elektronikli. Hoş. Tracker. Redline. Maşinada. Hop, elektriçski sidene. Avtomat korobka. Hop, markazi konsol. Hamda multirul. Tabloyimiz. Analogvi. Ortasida sifravoy. Tablosu ham bor. Panoramni krisha. Maşina. Bayağılar özünün çıkozları, poliyeleri, onu kütarıp düşürüladı. Hem de tortup çıkarıladı. Beskülçoy, dostluk eşiyle de. Hem de orkası. Bana orka salonda ne var? Oyuna kütarıp düşüremiz. Şu oddi boşka narsa yok. USB, Type-C. Ha, orkadan kırmışı. Maşina. Brabiyomlik dvigitel biladı. Bitti. Brabiyom turbo dvigitel. Maşina da. Mana orqasidan ochilishi. Mana shunaqa mashina. Orqasida bagajniki hamda zapaskasi shu yerda. Mana pastda dakatka. Panatselni emas, dakatka bo'ladi bularniki. Zadni kameramiz mana bu yerda. Mashinamiz anchagina ixcham. Rasxod kam deyiladi. Endi bilmadim qanchalik kamligini. Yunib ko'rgan akalardan so'rashimiz kerak. Xo'p. Motor 1lik. Aytdim. Bu yerda yana bitta bor ekan. Qaysi Malibu'miz aka? 1.5 turbo. Ha, 1.5 turbo. Yili 20 mi aka? 19 ga 20, 31 ming yurgan. Kraskasi? Toza. Pulchi aka? 23.500. 23.5 kami bor, ha? Xo'p, to'ladi. 31.500 yurgan Malibu 1.5 turbo. 2019 toza qora rangda bejvi bejvi emas o'sha seriyada xullas mana sidenlarimiz boshqaruvi ruchnoy mashinada avtomat korobka o'ziga xos o'zining rangida ichin dizaynidagi mana shunaqa barla qilingan nima deymiz cruise control hamda analog display bular 240 bo'ladi narigilari 260 yana undan ham yuqorisi bor. Ona start stop, pasta USB, AUX, hamda Type-C.
zaryadnikla ulaşımız. Samda 12 volt batkülçeniyamız. Maşın oğlan malibumuz. Prastör oğlan komplektatçı desey buladı. Bulaga çıxol kılıp minsizli. Yakşı buladı. Oldu. Bana oldu abil sofkaları yam. Sam o diyora buladı. Onda çıroğlar yam. Gelagen buladı. LED bömeydi. 1.5 turbo ekonomişli motor maşinada. Rasxot yam. İki turbadan köre ancağına rasxot kam maşinanı. 23.500 süralışı kamı var. Gelişledi. Maşinamız. Hop, maşinaga hiç benzin kuyuş kereyle yozulmadı bir yerde. Benimce kitabı da bize gerek. Malibu. Orka kameralar ile birlikte. Maşinamız. Alakaya çıkarsa kim yakısı olsa. Trek Redline hamda Malibu 1.5 turbo. Avtomobillerden hem süregen ulaştılarımız vardı. Captiva 2'den bu arayken de sergiliyden. Hop, maşinamız kapkara renkte. Uçlik motor da böyle adı. Yine 11. Maşinamız 14.5 süralışı kamı var geliştir bir hamız dediler. Orası alaka açı sizde. 12. yıl. Burası olmuş 7.000 yürgen. Manşı numarik alaka açı sizde böyle adı. Hop, Captiva'mız. Sasya nasıl? Kürası da içkarlardan ona. Akvaprintler bugün eşikler geçecek. Kocalar. Olat ya normalni. Avagreflari bor, eko rejimlari bor. Polisiya fabrik bo'lgan ekan. Tablolarimiz yonib turibdi, rulimiz ham chiroyli rul. Mana bu yoqlar karbon qilingan ekan. Xo'sh. Orqa salondan ko'ramiz. Salonlari ham akkuratni ekan lekin. 167000 yurgan. Captiva'mız. Qora rangda. Ko'ringlarchi, yoqadimi sizlarga. 14.5 ming narxi. Xo'p, orqa bagajda kraskasi bor ekan, keyin mana bu ikkita eshikda unaqa udar bo'lmagan dedilar, o'zgina mana shu eshikda ozgina seplagan joy bor dedilar. 14.5 ni aytib beramiz deyishdi. Balonlari ham yumshoq, 18lik balonlari joyida mashinani. Aloqaga chiqish uchun nomer, mana shu nomerga aloqaga chiqib berasizlar. Behijolat kattamizga. Kimga qiziq bo'lsa bog'lanasizlar. Bu xohlasizlar qorasi, xohlasizlar mana bu ham bor. Hop, bunisi. Aka bu 18 mi? Bu 18. Qancha yurgan aka? 19000 yurgan. 19000 yurgan. Pulchi? Puli 23000. 23000. Toza? Kapot kirilodi. Ha, kapot kirilodi. Oldi. Bu yoqlari butunmi aka? Bu yoqlari butun, to'g'risi. Tekshirib olaverasizlar, 23000 dollar kami bor. 20 nechi ming? Qanchadir yurgan edi. 18-yil. Nashikda telefon nomer, pult ko'rdik mashinaga. Tonirovka ko'rdik, oldi orqasiga hech bo'lmas. Keyin Captiva 4 mashinamiz, chisti. Yo'q. 3000 motorda shunaqa seriya. Bu 2.4. Cruise control'lik Captiva ekan. Captivaning zotida kam chiqadi, cruise control. 18 mashina. Bu 18 adashmas. Mana, tomosha qilinglarchi. Kojasi dinala, oldi orqa Tonirovka. Zadni kameralar bor, Captiva 4. Mashina aloqaga chiqasizlar, kimga qiziq bo'lsa, kumxo balonlari bor. Tonirovkasiga ruxsat bormi aka? Bor, 10 oy ruxsati bor, oldi orqasiga 11 millionlik tonirovkasiga ruxsatlari bor. Bunisi chaga, bunisi 16. 16. Qancha yurgan aka? 71 ming. Pulchi? 22 ming. Kraskasi bormi? Top-toza. Top-toza. 16-yil mashinamiz, eshitganmisizlar narxini? 4 qilingan, Captiva 3 dan 3lik motorda bo'lgan bu. Adashmasam? Yo, birinchi chiqqan 4mikin. Yo, bu Captiva 3 ni 4 qilingani, adashmasam? Shunaqa. Mana orqalari Captiva LTZ. Bu 4'nin özü iken arkadaş mesela. 4'nin özü birinci çıkanı bize gerek. Doğru. 4'nin özü bu. Rulü çünkü eğer özünü ki bilse Captiva 4'nin özü böyledi. Bir alayım poli akvaprint. Hem de kocası değil ala bir gen maşini. Özünü ki de yanımda. Akvaprint ile kılınken. Maşik'te telefon numarı gelip ayı çıkıp. Geliyor aslında dostlar. Captiva'larımız köp. Captiva 4 kılınken. Captiva 4, Captiva 3 avtomobilleri var. Yaxshi joylar aslida.
Kulüklü rolları hem harfilden bor. Bu 19 yıl trackerlardan görüştü bitemiz dostu Sergili Bozor'dan. Bu hem 19 yıl 19 yıl? Kelasi hem toza. Bu kaç yıl yürüyen ekin? 250 km. Bu 250 km. Premiere bu? Premiere. Bunu siyem? Bu hem premiere. Premiere. 22.400 yürüyen maşineler. Bunu narkı kaç ya ki? 21 bin. Aha. Nargis 18 bin. Nargis 18 bin. Sal köprü yürüyen ha? 22 bin yürüyen. Maşineler kürastlı. Toza maşineler köyüm. Bu 1200 yürüyen. Az yine köprü yürüyen. Kamil. Unsdan ko'ra juda kam deganimda adashib boribman. Cruise controlli ekan, trekker 1200 km probeg. Mashina yangi, xullas. 18 trekker premier. Osha qilinglarchi trekker mokrisini qalatiroq rangi, qanaqa rang deyiladi. Mana. GEM kodi. Mana shu rangdagi trekkerimiz. Telefon nomerlari mana shu, Best Probeg Premier Trekker. Kim yaxshi bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mashinamiz idealni xullas. Undan keyingisini ko'rsataman. Oq 19. Nechinchi yil ekan? 22400 yurgan. 19-yil trekker. Sulloh deb boshladik, xolasan mana trekkerlardan. Birinchi o'chirot. Tush. Buni mana ma'lumoti 2019-yil 22000 probek. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar mashinaga. Xullas. 18.5 ming so'rashdi buni. Kami bor. Doimsi kami bor. Kelishlardi любой. Mashina ham kami bor deyildimi, shu o'tib beriladi-da anchagina. Bu ham idealni sastani. Chexollar, salafanlari o'ziniki, salafanga taqilgan. Trekkerga. Trekker. Nima deysizlar? 18 mingga ham. Yangi trekker olganga yaxshimi yoki 16 ming, 15 mingga Malibu bir olgan yaxshimi? Bu ham yaxshi. Captiva'si ham bo'ladi 18 mingga. Captiva 3 beradi buni puliga. Captiva 4 bermasa kerak. 3 ni 4 qilingandan berishi mumkin. Mana shunaqa narxlar o'rtoqlar. Kelsangizlar Sergeli bozoriga любой holdan topasizlar. Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Ikkovdan ham puldan kelishtirib beraman dedilar. Variant yo'lini bilmadim. Trekkerlarimiz bir xil ekan, faqat namunasi. Mabiyoqlari nikl qilinmagan ekan. Nargis qilingan ekan nikllar. 47 ming yurgan bir xil mashina ekan deysizlar. Captiva uchimiz bor, ruxsat olik. Polnisi shu mazalatsiya bo'lgan ekan. Mashina qurt bo'yotdi, yo'qki, vasho chotchiq chiqishdi bozorga. Manimcha polirovka, keramikalar ham bo'lgan. Mashina salonlari ham ideal ekan mashinani. 47 ming yurgan. Salon kirillar, fabriklari, koja sidenalari. Vasho sveji yangidek chiqdi bor, Captiva yangidek. 13-chi yil demaydi buni ko'rgan odam. Pastlarni qaranglar. Ochiq ekan. Silo chunki. Yangidek bo'libdi aka mashinalarga. O'zi kam minilgan. Kam minilgan. Baloqlar ham yangi ekan. Captiva. Nima rang deydi buni? O'tib qur. Oppa. Nima? Baklajon arsaytda. O'zim barmog'ingizning izi ham qolib qoladi. Tosh. Tosh ham tushmagan ana. Gapi. Mashinani biri bo'libdi lekin. 18 diskalar Captivamiz 3. Vashi, lekin qasim ketdi, nasib qilsin hammamizga, xudo xolasa. Captivalar minish, Malibular minish. Rastam oshgan qochsa, xudo xolasa yaxshi bo'lib ketar. Qancha narx aka? 18 ming. So'rayapmiz, ha? Qanchaga beramiz? 18 ming. 37 ming probeg. Bo'lish shu bir narsa beraman. Ha, 1-2 so'm kam bor. Listitsiyalar qilingan, mashina yo'qdagi. Stenalar bosh. Yangi de mashina ekan. Biror nima aytib beraman deyaptilar, aloqaga chiqsangizlar, xudo xolasa kelishtirsizlar bo'ladi. Mana. Yaxshimi? Mashina nomerlar aloqaga chiqasizlar. Xo'sh, bir qo'l minilgan ekan, bir kishi mingan ekan, toza 100%. Nomeringiz mana shu aka? Ha. Mashina nomerga aloqaga chiqasizlar. Barterga, variantga? Yo'q. Faqat naqd pul bo'lsa. Xo'p, aka.